Aziz obunachilarimiz, yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Mana bugun biz Mirshodjonni akalarini do'koniga, Xurshid akamiz do'koniga yetib keldik. Bu yerda juda jihozlar ko'p ekan. Faqat avtomashinani jihozlar bilan sotib shug'ullanar ekanlar. Mana bu yerda ko'p to'xtaganingizdek, qayerdir qat bo'lsa yoki mashinangiz qochoq chiqsa, kuzuv narsalari hammasi bu yerda muhayyo, hamma narsasi bor. Ana ichkariga kiramiz. Assalomu alaykum, ishlarga yaxshimisiz? Mana bugun ustaga do'konlarga kelib, shu nomerlarni qaytib aytib o'tamiz. 93 kodi bilan 383 77 80 raqamlarga telefon qilasiz. Xohlagan payt 24 soat mobaynda bu telefon raqami ishlab turadi. Balki zapchas bozor yopildimikan, do'kon yopildimikan degan gap so'z yo'q. Bu albatta yaxshi bu, xalqimiz uchun yaxshi. Chunki bu narsa, bu zapchaslar hammasi hammamizga ham texnikamiz bor, hammamizga kerakli mahsulotlar shurupdan boshlab xohlagan narsani topishingiz mumkin. Ayniqsa ana bu far farlarni xohlasangiz orqa tomoni bor, xohlasangiz shishasini o'zi ham bor. Xohlasangiz mana bu yerda bamperlar qo'yilgan. Mana bu yerda mana mashinalar klipslari deysizmi? Radiatorlar, konditsionerlar radiatori. Xohlagan mashinangizni mana farlari, orqa far, oldi far hamma narsasi mavjud. Mana bu yerda ko'z oynak mana orqa tomonlarni ko'rish uchun mana oynalari ham bor, xohlaganingizdan bor. Bu tomonda mana yog'lar. Xullas, bu do'konda xohlagan zapchastingizni topishingiz mumkin ekan. Kelib biz ana bu 3-chi do'konga ham keldik. Mana bu narsalarni ko'rib to'xtabsiz. Mobodo shu zapchastlardan birontasi kerak bo'lib qolsa, biz aytgan nomerga telefon qilasiz va bizning nomimizdan kelsangiz, albatta sizga skidka qilib qo'ldan kelgancha arzonroq qilib berishadi. Ana bu yerda mana polirovka, shpakilovka, mashinani xullas xohlagan zapchasi bor. Mana bu yerda mana xohlasangiz shumalizatsiya deydi. Nima ichkariga tovush kirgizmaydigan narsalargacha bor ekan. Juda xursand bo'ldik, chunki mana o'zim ham shu do'kondan savdo qilib yuribman. Yana nima deb qolamiz? Xohlagan payt telefon qiling. Xohlagan payt telefon qiling va shu do'kondan xarid qiling. Mana Buxoro shahri o'zida, Buxoro shahrini xohlagan shahar burchagiga olib borib yetkazib berishni ham bular sharoitini qilib qo'ygan. Bu albatta yaxshi. Bizdan uzoqlashmang, hali yangiliklar oldinda. Xudo xolasa hamma chiqishlarimizni kuzatib boring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga.